Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugungi videoda Urganch shahri Al Xorazm majmuasida yangi qurilgan binosi ikkinchi qavatda hamma sharoitiga ikki xona kvartiramiz ijaraga chiqdi. Lokatsiya 51 maktab. Xullas, joyimiz o'ta zo'r yerda joylashgan, zo'r lokatsiyada joyimiz ham full. Esa ichallar bilan batafsil tushuntirib o'tsak. Bog'chasi, maktab bor. Bu maktab nagi tomon bog'chasi bor. Endi, hurmatli mujohidlar, kvartirani to'liq tushuntirib o'tsak, bismillahir deb ikkinchi qavat, joyimiz o'ta full. Ko'rishlarimiz keyin bu yerda прихожка larimiz hali odam yashalmon, endi odam qo'yiladir. Avtomatlar, прихожка larimiz. To'g'rimizda mehmonxonamiz, mehmonxonamizdan необычный etib, chiroyli etib, комфортный, уютный. Televizor zonamiz o'zbekcha etib xontaxtalar qo'yilgan, потолок larimiz ham chiroylisidan dekoratsiya etib o'tilgan ekan. Hozirgi kunda zamon talabi o'ta go'zal ekan bo'ladi. Masalan, hozir odamlar yashash tarzini ham dum bilib olgan, yaxshisidan yaxshisini talab qiladi. Bu xonamiz спальня miz. Спальня miz ham oilaga kerak hamma o'zimiz komplekt: спальня garniturlar deysizmi, turmoq deysizmi, shkafimiz deysizmi, hamma o'zi bor. Yaxshisidan laminatlar qo'yilgan yana. Xonadan izzat yashayveradi. Oshxonamizda ham kerakli sharoitlar bor bu yerda. Mana stulimiz, bu yerda тумбочка larimiz. Endi maktabni kuzatib o'tishlarimiz keyin yana maktab. Yonginasida aynalarimiz ham жалюзи dan qo'yilgan. Кухня larimiz yana потолок ham chiroyli кухня lar qo'yilgan. Холодильник imiz, gaz plitamiz, мойка miz, вытяжка, havo tozalash datchiklisidan. Bu yerdan свет lar ham qo'yilgan ekan. Endi санузел larimizni e'tiborlan xolos. Ina санузел larimiz. Ono firmani kir moshina, Koko firmani unitazi, Zemex Aristonlar, osma раковина, men душевой kabinamiz yana yaxshisidan. Narxi qiziq bo'lsa, aloqa uchun nomer istaman. 99 074 46 41 bilan bog'lanasiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Lokatsiya Al Xoraj City 51 maktab.